Birinchi etajdan под ключ joyimiz chiqdi. Urganch Cityda birinchi etajda bonusuna podval ham bor, ikki eshigi bor. Biznes etmaka обзор etib beraman. Pulni oxirini aytaman, xudo xohlasa. Zo'r qurilgan. Qaranglar. Ishdan kirib keldingizlar. Birinchi etaj o'ng tarafda, o'ngimdan bo'laversin deb kiraverasizlar, xudo xohlasa. Shkaflardan bir ko'rsatib o'ting sizlarga. Ena. Berimiz 100% тёплый пол. Ena. Televizorlar ham kattasidan olingan, Kaladown. Mebellar ham zo'ridan olingan. Аккуратный genda sifatini ham ko'rasizlar. Konditsioneri bor. Ikki oynasi bor. Bu yerda ovqatni pishirib, oilangiz bilan dam olsangizlar bo'ladi. Eng zo'r tarafi, agar ijara qilsangizlar ham 400-500 dollar olsangizlar bo'ladi. Qaranglar, холодильники bor. Bular tortmalari, bir ko'rsatib ketaman. Аккуратный, bulashib turmaydi. Ena. Ko'rdingizlarmi? Endi bu yana o'tamiz. Gul ham bor ekan. Bu yerda ham o'tirib, bu yandan mana o'tsa bo'ladi. Kursida. Bu yonimiz enang. Bir xonamiz. Xonamiz ko'rdingizda. Oynasi bor. Ishlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Kelganda ko'rasizlar. Bu yonimiz mana sanuzelimiz. Aristonlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Bahosini aytib o'taman. Bahosi 55 ming dollar deb turibmiz. Galishadan ustunda kelasizlar, joyini ko'rasizlar. Kadastrlari tayyor. Joy bir kunda obzor o'tadi. Notariusda pulni berasizlar, xudo xohlasa. Kimki niyat etgan bo'lsa, niyatini etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, topganlar hamisha yaxshi kunlar buyursin.